ixlos surasini 200 yuz marta o'qish eshitishimcha kechqurun tunni uchinchi yarmida turib ixlos surasini 200 yuz marta qiroat bilan o'qigan odamning ellik yillik gunohi kechirilar ekan shu qanchalik to'g'ri bismillahir rohmanir rohiym anas ibn molik roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi nabiy sollollohu alayhi vasallam kim har kuni qulhu vallohu ahadni ikki yuz marta o'qisa uning zimmasidagi qarzidan boshqa ellik yillik gunohlari o'chiriladi dedilar imom termiziy sunanda imom bayhaqiy shuabul iymonda va ibn adiy al komilda rivoyat qilgan ulamolar ushbu rivoyatni zaif hadis deyishgan uning sanadida xotim ibn maymun ismli roviy bor bo'lib barcha muhaddislar uning rivoyati hujjat bo'lmasligini ta'kidlashgan shuning uchun imom termiziy ham hadisni oxirida ushbu rivoyat g'aribdir deganlar lekin fazilatli amallarda bu kabi hadislarga garchi zaif bo'lsa-da, amal qilish mumkinligiga ulamolar ittifoq qilishgan qolaversa ixlos surasining fazilatli sura ekani borasida ko'plab sahih hadislar bor abu said hudriy roziyallohu anhudan rivoyat qilinishicha bir kishi boshqa kishining qul huvallohu ahad surasini qayta qayta o'qiyotganini eshitadi u tong otgach rasululloh sollallohu alayhi vasallam huzurlariga borib uning ixlos surasini qayta qayta o'qiyverganini zikr qiladi go'yoki bu bilan u sherigining amalini past sanaydi shunda rasululloh sollallohu alayhi vasallam jonim qo'lida bo'lgan zotga qasamki albatta ixlos surasi qur'onning uchdan biriga teng keladi deganlar imom buxoriy imom abu dovud va imom nasariy rivoyat qilishgan abu said hudriy roziyallohu anhudan rivoyat qilingan boshqa rivoyatda rasululloh sollallohu alayhi vasallam birortangiz bir, bir kechada qur'oni karimning uchdan birini o'qiy olasizmi deb so'radilar bunga qanday qilib kuchimiz yetadi deyishdi işte. allohu ahad allohu somad ya'ni ixlos surasi qur'onning uchdan biridir dedilar muttafaqun alayhi anas roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi bir odam ixlos surasini nazarda tutib ey rasululloh men shu surani juda yaxshi ko'raman dedi rasululloh uni yaxshi ko'rishing seni jannatga yetaklaydi dedilar imom termiziy rivoyati demak ixlos surasini qancha ko'p o'qilsa shuncha yaxshi ayniqsa vaqti va imkoniyati bor kishilar uni har kuni muayyan adatda o'qib yurishni odat qilsalar ulkan savob va fazilatga erishgan bo'ladilar vallohu alam o'zbekiston musulmonlari idorasi fatvo hayati marhabo uz iymon В ислам явхара